Aka, mana assalomu alaykum. Rossiyada O'zbekistondan turib pasport rasmi tashlagandik. Bizaga mana Jahongir aka bilet olib berdi. Ikkita oldik Jahongir akada. Aviasurxon kompaniyasidan oldik, ishonchli. Hammaga omad tilaymiz. Olinglar, ishonchli. Mana O'shda O'zbekiston havo yo'llari qarshida. Qashqadaryo qarshi. Mana aka ikkita bilet olganda yo'llay. Mana o'tdik hamma 350. 350. Uchadigan O'zbekiston havo yo'llari. Ular juda yomon. Mana samolyot ham keldi. Nasib qilsa hozir qilamiz. Minamiz aka, 6 nechida uchilar ekan aka. Kattakon rahmat aka, ishingizga omad. Qashqadaryo qarshi.